Qalaysan? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ha, zo'r. Qayerdagilar bilan? Rahmat, o'zingizni ham bayramlaringiz bilan. Mana. O'qing, muncha omadlisiz aka. Бутылочный ga yutuq qo'yilgandi. Yana bitta tekinga kola ichasiz endi. Бутылка da shunaqa rasm chiqsa, yana bitta tekinga kola ichasiz. Yana bitta ichaman. Ha? Yana muzdek olib ketsam bo'ladi. Olib ketsangiz bo'ladi. Boshqa do'konlardan ham ichib бутылка sini olib kelsangiz, yana bitta tekinga beramiz sizga. Любой do'kondan olib kelsangiz, bizga крышка ni bersangiz bo'ldi. Biz sizga yana bitta kola beramiz tekinga. Aksiya bo'lyaptimi? Aksiya. Ya'ni tushunishim bo'yicha sizlardan kola olmasam ham, o'zimni mahallamda magazinga kirib бутылочный kola ichsam, men ko'p bolalarni ichib o'tiramizda biz. Ichsam, agar chiqib qolsa cho'nchagimga solib olib, sizlarga olib kelsam, berasizlar. Nechta olib kelsangiz ham beramiz sizga. Zo'r bo'pti. Bundan tashqari yutuqlar ham bor. 0,5 kolada, 1 kolada pul yutuqlari qo'yilgan. Kodlar chiqadi. Uni Coca-Cola Promo Telegram kanallarida biz lokatsiyamiz berilgan. Kodni yozib, jo'natganinglardan keyin sizlarga futbolka, koptok, har xil yutuqlar, pul yutuqlari 10 million, 15 million, 25 milliongacha qo'yilgan. O'sha pul yutuqlarni ham chiqqanda yutib olganingizdan keyin bizni do'kondan sizga beriladi. Zo'r. Rahmat. Biz lokatsiyamiz Xalqoboddan kelaverishda jo'narg'i bo'yi, bozordan kelib jo'nadan o'tganingizdan keyin Kola Market.